O'rta Mirzayev, iltimos, mana shunaqa firibgarlarga ham chora ko'ring. Nimaki, hatto firibgarlik bor. Qorasiga 200 dollar berasiz degan, oqiga 300 dollar berasiz degan, 500 dollar qo'liga pul berganman. O'sha nalogini to'lamagan ekan, mashinaniga ayib ushlab olib kirib qo'ydi. Men mas, o'g'limi qarzini sallat to'lamagansalar, men o'zim uyimni sotib to'ladim. Qolgan 30 berma. Nima qilsang, qo'lingda nima qilsa qil deyapti. Unda hozir hech narsasi yo'q ekanmish. Boshqa qiladigan ishimiz qolmadi, to'g'risi. Aldash kerak bo'lsa, siz aldamoqchi bo'lsangiz, sizga alshay berib ketadi bo'lsadi. 1 yarim yildan beri bizni sarson, u firibgar haqiqatda. Ben cezasını alıştı isteyemem. Cinayet işini kuzlanıştı isteyemem. Anne kusunudun, bu adı işan şimdi rakbarı. Sıracı değil mi kusunudun diyen böyle. İlan ilan bana top gene uzge büyürmesin. İki de cihentere moşnası tolu okulun gene. Demen cinayet işi aç için kimidir öldürüş gereği mi? Adalet soru yaptı kolos. Ucu yapan topalım yapalım. İçlerim kaynak gitmedi. Evvelige 3 bin dolar verirler, ötkazı veremem dedi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ayni paytda biz Farg'ona viloyatida yashovchi bir nechta fuqarolardan murojaat bo'lgan, ya'ni Farg'ona shahrida ochilgan Vodiy ishonch leasing korxonasi orqali fuqarolarga mashina olib beramiz, leasing asosida mashina beramiz degan korxonani rahbariga nisbatan e'tirozlar kelib tushgan. Biz ushbu fuqarolarning murojaatini joyida o'rganish maqsadida bevosita o'sha leasing korxonasini faoliyati yuritgan joyga kelganmiz. Mana Farg'ona shahrini ko'pchilik mana biladi, mana Anjon Peta deydi, shu ro'parasida. Albatta hozir faoliyat ko'rsatmayapti ekan. Bevosita o'sha joyni egasini, ya'ni ijaraga bergan joyni egasi bilan ham gaplashdik. Hozir bular albatta faoliyat ko'rsatmayapti ekan. Fuqarolarning e'tirozlarini birgalikda eshitamiz. Ularning murojaatlari Bosh prokuratura, prokuratura organlari ko'rib, qonuniy huquqiy bahosini beradi degan umiddamiz. Mashmino maniki. Binoyimda ishlayapti. Ishlab turib, bir kun menga aytdiki, xola dedi, pul berib turing dedi, foydasi tengsherik dedi. Doda, menga tengsherik kerak, ishingiz yurib turib, mani ijarani berib tursangiz bo'ldi dedim. Xo'p dedi. Deb, keyin shu bilan ertaga beraman, indinga beraman, ijaralar ham yo'q bo'ldi. Voy, menga qarang dedim. Sam, xolani hozir bitta mashinam kelyapti, mo'm mashinam kelyapti deb, aldab yurib, oxiri qamalib ketdi. Qamoqxonasiga bordim. Borsam yerda Yulduz xola chiqaki ariza qilmang. Men chiqaman, bir ikki oydan chiqaman. Pulingizni ikki barobar qilib beraman dedim. Menga ikki barobar kerak emas. O'zim pulimni ber dedim. 30 million pul olgan. Ash paytda 3 ming dollar edi. Nima uchun olgan? 16-yildada endi. Ha, aylantirib turaman deb. Sizga qarz olgan? Ha, mendan qarz olganda. Nimasi bormi? Tilxati yo'q. Ha, tilxati. Ha, tilxati bor edi. Sudga berdim. Suddagilar olib sudga yopishtirishdi. Shahar sudiga. U hal qila olmadi. Undan keyin viloyat sudiga o'tdi. U hal qila olmadi. Keyin shahar prokuraturasiga bordim. U ham hal qilmadi. Keyin viloyat prokuraturasiga bordim. U hal qilmadi. Departamentga bordim. Unda hozir hech narsasi yo'q ekanmish. Buni nomida. Qanaqasiga yo'q bo'ladi. To'rtta xotini bo'lsa, to'rt xotinni dang'ilama uyi bor. Mana shu yerda uyini qarzi uchun olib qo'yishganda, uyini sotib oldi. Sotib olib nima qildi? Akasining nomiga o'tkazib qo'ydi. Dang'ilama qilib, bunaqa oxirgi mashinalar nomini bilmayman. Ashqa mashinalarni oldi. Olib onasining nomiga, sinisining nomiga, kuyovining nomiga, o'zining nomida hech narsa ishlamayapti. Lekin hozir ma'lum deb emas, mana shunda shuncha puli bor. So'rasangiz nima deyapti? Hozir pulim yo'q deyapti. Man dedim, keyin nima qilsam, bir kun borib aytsam, "Ey dedim, olganing esingda bo'lsa, men qaytarib berganman." Qanaqasiga qaytarib bergansan? Yo, qaytarib berganman. Isbot qilib bersang, ana beraman deyapti. Dokazas qil deyapti. Shu tilxat nima qilsam, u tilxat meniki emas nima qilsam. Qo'llari bor, mana nimalari bor. Xullas kalom yugurib oxirichi Xudoga soldim. Xudo uni jazosini bermasa, bandasi jazosini beray. Iloh bunda topgani o'ziga buyurmasin. Deb ashli qildim. Jonimni ter, mashinada turib meni shunchalik aldab, na ijarani pulini beradi, na xo'p, ijarani pulini kechdim. Pulimni bersin, qo'limni olgan pulni bersin. Biz 2016-yilda mash firmadan leasing, Vodiy ishonch leasingdan mashina olganmiz kreditga.
İkide maşinaya tolu okuyamız. Aldığından 30% tolu okuyamız. Talep kıyamız bizge kütense birişliğine. Lekin o bizge herkıl vajlarını körsatı. Menge işen mesleğimi, adam gerçliğine kazanan menge tanımız. Kullengi birgen şart normam. Maşı kütense buladı 30% girdi. Biz aldıgın o şapayıttan, boşlegen. 30% pülde tolu okuyamızdan ki maşinanı bizge op çıkıp birgen. Birgenden ki ayma ayga 3 yılge, 36 ayga bizge kredit numarasını bulu birgen, summasını çıkarıp. O şapayıttan kredit summası 4 milyon, 5 milyondan artıkça pül koşu vagen. Bizga shu ishlardan amalga oshirgan aniq aytib ketdi. Aniq Husniddin Vodiy ishonch lizing rahbari Sirojiddinov Husniddin degan bola. Mana shu to'g'ri birinchi kelib o'shanga uchrashganmiz. To'g'ri, u bola biz bankda o'zidan borib mashinani kredit qilib olmoqchi bo'lganmiz. Bankda bu bilan ko'rishib qolganmiz. Tanish chiqib qolganda endi bolalarga tanish chiqib qolib, mani o'zimni firmam bor, xususiy. Nima qilasizlar, boshqatdan firma ochib to'lov qilib deb yo'ldan urib bolalarni. O'zining firmasiga olib chiqqan mashinani. Bizdan yangi mashina. Ha, yangi mashina. Yangi mashinani firmasiga olib chiqib nima qilgan keyin? Bizga berganda keyin kredit qilib, kredit asosida bergan, lizing qilib. Shartnoma bilan. Shartnoma bankga garovga qo'yib kredit olganmi yo shunga berganmisizlar? Yo shunga bergan. Undan oldin o'zini kredit olgan ekanda u bankdan. Siz mashinangizni qo'yib garovga bankdan kredit olgan, to'g'rimi? Shunday bo'lsa. Shunaqa bo'lgan. Shunaqa bo'lganda, chunki shunaqa bo'lgan, to'g'ri. Bo'lmasa bank sizga spravka bermaydi-ku. Ha, to'g'ri. Qarz to'landi, taxtdan yetish uchun. Ha. Siz mashinangizni oldin 15-yil chiqqan mashinani olib, o'zini firmasiga. To'g'ri. A, keyin uni garovga qo'yib kredit olib, uni lizing qilib sizga shartnomaga asosan bergan. Bergan 3 yilga. Ha. 3 yil muddat. 3 yil muddatga bergan. Keyin nima bo'ldi? Biz hamma to'lovlarni to'lab bordik vaqtida. 2 yilgacha to'lovlarni oyma-oy, kunma-kun to'lab bordik, lekin 2018-yil may oyida qamalib ketdi. Biz undan bexabarmiz, nima bo'lganidan bexabarmiz. To'lov qilgani bolalar kelsa firma bek. Hech kim yo'q firmada. İyun oyidan keyin bizga xabar keldi, qamaldi deb bank xodimlari hamma mashinalarni egalarini chaqirib, onasi bilan Sirojiddinova Oytojixon onasi bilan birgalikda majlis qilib, mashinani egalarini chaqirishdi hammani. Majlis bo'ldi, majlisda shunaqa o'g'lim qamalib ketdi. Kreditni qolganini hammasini to'liq yopib bermasalar, mashinalarni tortib qo'yamiz deb bizni qo'rqitishdi. Bizga muhlat berishdi. Mashincha oyda ichida tezda to'lab berishlaring kerak edi. Hamma keyin qo'lidan kelgancha kredit oldi bankdan. Yana o'sha kreditni yopishdi, yana bankdan kredit olganlar bo'ldi ichlarimizda. Naqd pul olib banka to'lab, kreditlarni yopib berdik. Muddatdan oldin biz kreditlarimizni yopib berdik. Lekin hozirgi kunga kelib ham, bizni to'lamagansan deb bizga yo'q narsani hali qo'lida dokument isboti yo'q kvitansiyasi. Bizning qo'limizda kvitansiyalarimiz turibdi, bizni qarzsan deb bizni mashinalarimizni o'tkazib bermayapti. 2016-yilda Sirojiddinov Husniddindan shu ishonch avtolizing korxonasidan shartnoma asosida 3 yilga Matiz 5 rusumli mashina oldik. Mashinaga keldik, eshitdik odamlardan, keyin ofisini ko'rib shatga kirib suhbat qurdik. Suhbat qursak, oldindan to'lov 11 million 30% ni to'laysizlar dedi. 30% to'ladik. Keyin aytdikki, shartnoma qilishim uchun yana dedi firma xizmatlariga dedi to'lov qilasizlar dedi. 5 million 700 ming to'laganimizdan keyin shartnoma bilan mashinani berdi endi. Hamma shart dokumentlarni qilgandan keyin. Keyin to'lab borsak 19 oy to'ladik. 19 oydan keyin qamalib ketdi. Qamalib ketgandan keyin bizni onasi chaqirib xuddi o'sha Gunoraxon aytgandek shu gaplar asosida bizni ishontirib mikrokreditdan olib to'laylar, foiz ko'paymaydi. Bo'lmasa foiz ko'payib ketsa qiynalasizlar to'lashga dedi. Mana bir necha sud bo'lgan bo'lsa, sudlarda butun ishonch lizing qilib avvalgi sudga berdi bizni. Keyinida esa hozirgi kunda Mohinur firmasi nomidan bizni sudga beryapti. Biz mikrokreditdan olib to'lovni yopib bo'lganmiz. 18-yilda sentyabrda 100% to'langan. Muddatidan oldin to'laganmiz, lekin bizni yana qarzdorsizlar deb qarzga chiqaryapti. U hamma summa qo'shilgandan keyin biz 54 million 418 ming to'la bo'lganmiz. Hozirgi kunda tan olmayapti. Shu to'langan pullarni o'zlari qabul qilib olganmi yoki bankmi? O'zlari qabul qilib olgan. Naqd nalichni oldindan to'lovan pul hisobida berilgan, firma xizmati ham pul hisobida berilgan, qolganlari esa oyma-oy 19 oyi plastik hisobida berilganda. O'zlariga to'langan. O'zini nima? Keyin sudyalar so'radi, bu pullar dedi hujjatlari qani desa, bizni pullar hammasi bitta qozonga tushadi, bitta qozondan keyin o'sha kerakli joyga biz to'lovlar qilamiz deb bu bola shunaqa deyapti.
Sudyalar unga avvalgi Qo'ziboyev yaxshi hisoblab bizni nima taraf bo'lib qaror chiqarib berdi-yu, lekin Numonov bilan Ismoilovdan jichan orizo bo'ldik. U bizni dokumentlari to'liq hisoblamasdan turib, uni foydasiga qaror chiqarib beryapti-da. Shundan norizo bo'lib, xafa bo'lib kelyapmiz endi. Mana hozirgi kunda er-xotin kelamiz ham sahr kasali bo'lib qoldik, o'shani o'y fikr qilib. Odam bir so'mda osonlikcha topmaydi. Topish ham qiyin, to'lash ham qiyin. To'la bo'lgan narsamizga yana pul umid qilyapti. Avvaliga 3000 dollar beringlar, o'tkazib beraman dedi. Keyingisida 20 million beringlar, o'tkazib beraman dedi ancha vaqtdan keyin. Oxirida sudmasud yurishdan zerikib, biz mayli to'laylik, o'tkazib bering desek, 26 million beringlar. Men shuncha dedi, foiz to'layapman hamma joylarga. O'shani chiqarib olishim kerak dedi. Hozir o'sha qamalib ketgandan keyin qolgan to'lovni tezroq to'laylar deb bank bizga chaqirib aytdi deyapsiz. Yo'q, Oytoj opa chaqirib onasi Sirojiddin Oytoj opa chaqirib, mikrokredit bankda yig'ilish o'tkazdi. Hamma mashina olganlardan iltimos qildi. Agar shuni to'lamasalaring, foiz ko'payib ketib, to'la olmay qolasizlar dedi. Ha, bo'pti dedi. Bunga ham rozi bo'lib, bankdan 10 million oldik, lekin 10 million 600 qancha ham ushaganda mendan. O'sha pulni to'ladingiz. To'la bo'lganmi? Hisob raqamiga to'ladingiz. O'sha mashinaga to'lamadim. Avvaliga ishonch lizingga to'lab kelgan, o'zi o'tkazib kelganda biz endi bilmaganmiz, biz to'layapmiz deganmiz xolos. Keyin hozirgi kunda Mohina firmasidan bizni sudga beryapti. O'sha paytda kim sizga ko'rsatgan mana shu hisob raqamga to'lagin? Onasi aytgan. Onasi hisob raqamga to'lagansiz. Onasi aytganga biz endi uni tushunmaganmiz ham bilmaganmiz ham. Onasi o'sha paytda to'liq yopildi kredit deb aytganmisiz, gaplashganmisiz onasi? Yo'q, sekretar aytgan shunchadan to'lasalaring yopilib ketadi deganiga biz o'sha 10 milliondan to'laganmiz. Sizlar hisob kitobni bergan. O'sha sekretar aytgan. O'tkazib berishni so'raganingizda nima degan onasi? Onasi endi men o'tkazib beringlar dedi. Keyin u qamalib ketgandan keyin biz har oyda pichovkaga kelib onasidan qo'l qo'ydirib ketardik. Onasi qo'l qo'yib, keyin Mohinur firmasi qilib pechat tur beradi. Keyin o'sha texnik motorga borib, atdan o'tkazib kelardik-da. Keyin o'shanga qarab turib, kecha yaqinda yangi holat bo'yicha Mohinur firmasining hujjatlarini topshirsa, hozir endi Mohinur firmasini ko'rib qolganmi yo chaqirishganmi, endi Mohinur qilib bizni sudga beryapti. 22 yilda Sirojiddinov qamoqdan keldi. Biz ko'rgani keldik uyiga. Keyin men o'sha mashinada o'tirganda mashina o'tkazing desam 3000 bering dedi. Biz keyin 3000 so'rovdi va aytdim, puli yo'q dedim. Biz to'lab bo'lganmiz 18 yilda. Shu bilan ichki ishlarga, prokuraturaga, sudga qatnashdi. 1,5 yildan beri sudga qatnayapmiz. Sudlarga aytdik, bu jinoiy ish ochib beringlar desek, sudyalar ko'rmayapti. Nimaki hatto firibgarlik bor, qalbaki dokumentlar bor. Hammasini biz aytdik, aytsa sudyalar quloq solmadi. Mana 1,5 yildan beri sudga yugurib yuribmiz. Pullarni hammasini to'liq to'laganmiz 2 yildada biz. Biz 2016 yili Vodiy ishonchli lizingdan Sirojiddin xususidan 2 ta Gentra mashinasi to'lov qilingan. O'zim qilganman to'lovni. Endi mashinani keyin haqiqatdan ham qo'limga tegishini bilish maqsadida men unga shotini so'ramoqchi bo'lgan. Mashinani qaysi salondan olmoqchi? U shot o'zimda bor degan. Shotga mendan pul talab qilgan keyin u bepul beriladigan narsa ekan. Qorasiga 200 dollar berasiz degan, oqiga 300 dollar berasiz degan, 500 dollar qo'liga pul berganman. O'shunda ham undan alohida. Keyin mashinalar bizga olib kelib bergan. O'shundan keyin bizga mashinalarni olib chiqib berdi. Biz 30% to'lovini qildik. To'lov qilganimizdan keyin mashinalar chiqdi. Mashinalar chiqqandan keyin shartnomani qilib, shartnomani qilgandan keyin mashinalar bizga topshirdi. Topshirgandan keyin shu 19 oy to'lovini to'laganimizdan keyin sudni qamalib ketib qoldi Sirojiddinov sudidan. Keyin orada bizni bank xodimlari, keyin ayasi Oytoj Sirojiddinov bizni chaqirishdi. Ofislariga o'sha lizingga chaqirishib, hammamizni yig'ishdi, mashina olganlarni. O'shunda keyin hamma yig'ilgandan keyin hammani kim nechta mashina olgan bo'lsa, hammani qarzdorligini chiqarib berdi bank xodimlari. Kelishib, siz buncha to'layotgansiz, buncha to'layotgansiz deb. Keyin bizga 2 oy muhlat berdi aka. 2 oy ichida mashina hammasini to'lab olsalaring dedi. Sizlar mashinani chiqarib beramiz deb bank xodimi oti nima edi? Musoxon. Musoxon aka va'da berdi bizga. O'sha paytda sizni qo'lingizga chiqarib bergan paytda sizni qarzdorligingiz qancha edi? Xo'p. 17 million, 18 million qolgandi bitta mashinadan. Ikkita mashinaga 40 millionga yaqin pul to'laganman. Ikkita mashina olganman men. O'sha paytda o'sha bank chiqarib berganmi o'sha summa? Ha. Keyin bank chiqarib bergan summadan tashqari bu Sirojiddinov xususida yana qarzi bo'lgan ekan bankdan. Penyalari, boshqalari bo'lib
şu qarziga biz yana 2.5 milliondan nechta odam bo'lsa, yana yordam qilib to'laganmiz. Xullas onasi to'lamayman turib olgan, mening imkoniyatim yo'q hozir. O'g'lim qamalib ketdi endi. Nima qilsang qilishur, men to'lamayman, bir sin pulim yo'q degandan keyin iloji yo'q, bizning ishimiz hal bo'lish uchun biz yana 2.5 million so'mdan qo'shib kredit to'liq yo'q bo'lganimizdan keyin yana 2.5 million so'mdan yordam qilganmiz puliga. Ya'ni siz o'sha mashinani nomingizga o'tkazib olish uchun. Ha. Yana alda bali. Yana 2.5 million so'mdan 10 kishimi, 15 kishi hammamiz qo'limizdan kelgancha yordam berganmiz. Keyin nima bo'ldi? Keyin oradan vaqt o'tdi. Onasi bilan ko'rishdik, chiqarib beradigan bo'ldi. Bank xodimi oldiga bordik. Bergan va'dasi ustidan chiqmayapsizlar, hech qaysilar endi. Endi bunda qoldi. Biz to'langan qog'ozni berdik-ku, qarzi yo'q degan. Bank xodimlari aytayapti endi. Endi onasini oldiga borasizlar, onasiga aytsalar chiqarib beradi. Biz qo'limizdan kelgan ishni qilib berdik sizlarga. Deb shu gapni gapirdi. Keyin men shu gapni gapirgandan keyin aytdim, siz o'shunda va'da bergandingiz-ku bizga. Hamma pulni yopsalar, 2 oyda mashinani chiqarib beramiz. Yana 2.5 million so'mdan yordam qilib pul berdik sizga. Bizga qo'limizga kvitansiya berganingiz yo'q dedik. 2.5 million to'laganimizga. Keyin orada aqa sudradi, baqa sudradi, oxiri hal bo'lmadi ish. Mana boshlarni haligacha o'tkazilganim yo'q. Hozir sizning fikringiz bo'yicha, ular pulni to'liq olib turib, mashinani o'tkazib bermay aldayaptimi? Shunaqa bo'lyapti hozir. Mashinani pulni to'liq olib olishib, yana ortiqchasi bilan olib turib bizdan. Endi hozir nomiga o'tkazib berishga kelganda har xil vajlarni keltirib chiqaryapti bizga. Mana shu 2016 yil Astrojidin qusudidan Nexi 2 avtomobilni olganman. Boshqa to'lovlarni qilganmiz 30%. Har oyma-oy 18 oy biz ham to'lov qildik bularga o'xshab. To'lov qilganimizdan keyin bu bola qamalib ketdi. Bizni bankdan chaqirib, mashinamiz qarzdorligi nech pul qolgan bo'lsa chiqarib berdi. Masalan, menga 30 million chiqarib bergan. Men o'shunda 30 million to'laganman. Qarzdorlimdan qarz olib to'laganman. Qarzdorlikni yopganmiz. Bank bizga chiqarib bermagan mashinani taqiqda. Husudan kelsa o'tkazib olasizlar deb yurishdi. Men husudning qamog'idan ham chiqdi o'sha bola. Chiqqandan keyin hammamizdan pul talab qildi. Menga 2 ming dollar berasan dedi. Kelgan orada yana 1-2 oy o'tib, bo'pti 1.5 ming dollar bersang o'tkazib beraman dedi. Sudga berdim. Sud ham hech narsa qila olmayapti bu bolani. Sudga beryapti, sud hamma kim sudga bergan bo'lsa, hamma u taraf bo'lyapti sudyalar ham. Bizga hech qanday plus taraf bilan chiqmayapti. Mana men oxir safar kelishi 15 million quliga pul berib, notariusda video syomka qilib lishni 15 million pul berib o'tkazdim. O'sha so'ragan pulimni berib o'tkazdim mashinani. To'lagan pulingizdan tashqari. To'lagan pulimdan tashqari. Masalan, mana hamma kvitansiyam bor. 18 oylik kvitansiyam bor, har oy-moy to'lagan. Keyin bank 30 million chiqarib bergan, 30 million kvitansiyam bor. Sudyalar shuni ham ko'rib turib, u tarafga chiqarib beryapti. Bu bola boshqa to'lovga osilib olyapti. Hech qaysi tashkilotdan masalan, mana shundan kreditga mashina olmoqchi bo'lsangiz, 30% to'lov, 25% har xil to'lov qilasiz bankga. Unga notarisdan qog'oz qilinadi. Hech qayerda kvitansiya berilmaydi. Bizdan sudya kvitansiya so'rayapti o'sha narsaga. Bizda shartnoma bor xolos birinchi to'lovimizga, boshqa to'lovimizga. Bu sudya bizdan o'shini osilib olib, bu bola ham o'sha hech qayerda berilmaydi-ku kvitansiya. O'shini osilib olib, o'sha qarzsan, o'shini pul deb to'lamaganda sudyaga shuna deyapti. Nima uchun berilmaydi? Beriladi, olingan pulga kirim qilinsa. Shartnoma qilinadi-da, shartnomada yoziladi-da, aka birinchi to'lovingiz. Shartnoma kassaga kirim qilib. Ha, kassaga. Ha, o'sha narsalarni qilib bermaganda biz endi bilmaganmiz. Bizda faqat shartnomaga yozilgan xolos-da 3 yil shartnoma bilan maosh olyapti, boshqa to'lovi 30% shuncha summa to'lov qildi deb shartnomada notarius tasdiqi bilan beryapti. Kvitansiya bermagan. Shu narsaga osilib olyapti. Endi hozir mana pulini berdim, o'tkazib berdim mashinamni. Undan tashqari yana MIBdan qarzdorligi bor ekan ikkita. 850 mingdan ikkita bor ekan, 1 million 700 mingga to'ladim. Mana shu vodiy ishonchingizni nalogini to'lamagan ekan, har oyma-oymi, yilmi nalogini to'lamagan ekan, mashinani g'ayib ushlab olib kirib qo'ydi. O'zim to'lab nalogini, firmasi nalogini to'lab iloji yo'q olib chiqdim. Iloji yo'q mashinani olib kirib qo'ygani uchun. Rostdan bilan gapirib keting. Ashu naloglarni sizdan bekor undiryapti. Chunki sani binoying deb mandan undirgan shu naloglarini. Men to'laganman hammasini. Mashinani qidiruvga berdi bu bola. Sizning mashinangiz. Mani mashinamni qidiruvga beribdi. Melsalar kelib qidiruvdan mashinangizni olib ketdi. Nima uchun qidiruvda desam bilmayman deb olib ketishdi. Keyin biz GAIga borib surishtirsak, nalog qidiruvga bergan ekan. Nalog nimaga qidiruvga berasan desa, vodiy ishonch lizingda nalogi to'lanmagan ekan. Buni to'lasalaring keyin mashinangizni ruxsat beramiz olib chiqqani dedi. Iloji yo'q, bu bolaga oldiga borsak men to'lamayman dedi. Sizlar uchun ochganman bu firmani, sizlar foydalaninglar, sizlar mashinani yuvib oldilaring deb to'lamadi, iloji o'zimiz to'lab olib chiqdik. MIBda ham xuddi shunday narsa bo'ldi. Sizning mashinangizdan
Sizin maşiniz ham bankta taxta bo'lgan? Mening maşinam bankta taxta bo'lgan. Bankka taxta garovga qo'yib sizning maşiningiz u kredit olgan. Kredit olgan, ashtan qilib olib chiqib berganman. Kreditdagi taxtdagi maşinani sizlarga lizing qilib bergan. Lizing qilib bergan shundan qilib 3 yil shartnoma bilan. Biz 3 yilga shartnoma bilan olgan bo'lsak maşinani 19 oyda, 20 oyda hamma uzib bo'lgan, 00. Chunki hammaga bank chiqarib bergan. Qaysi kim qanaqa mashina olgan bo'lsa, to'lovini hisoblab turib, 18 da 19 da qilgan har oyma-oy to'lovini hisoblab turib, qolgan nechta summa qolgan bo'lsa, hammaga saniki 15 million, saniki 20 million, saniki 30 millionni chiqarib bergan, hamma to'lovini qilgan. O'shunda ham buni qarzlari bankdan qolmagan. Hamma qarzlarini mashina olgan odamlar to'lab bo'lgan. Endi opalarniki ham to'lab bo'lganlar. Hammasi to'lab bo'lgan bular ham. Chunki bank hammamizni to'plab, kim mashina olgan banka to'plab, o'sha ayasi bilan, o'sha husnudning ayasi bilan to'plashib, chaqirtirishib, to'lamasalaring shuncha-shunchadan qarzdoringlar, to'lamasalaring mashinalaringni bank tortib qo'yadi degan uchun hamma qarz qilib olib yurib to'lagan iloji yo'q. Masalan, men o'zim ham pulim yetmay 10 million kredit olib, o'sha 30 millionga qo'shib bergan 30 million qilib. Aslan bo'lgan, kredit ustida kredit bo'lib, kreditda kreditni yopib, yana kredit olib to'laganman. Dvoynoy, troynoy bo'lib ketgan hamma yo'q. Endi bu bola chiqib, sanlar to'lashmagansan, hammadan pul talab qiladi. Nagli pul talab qilyapti bu bola. U hech qanday dalili ham yo'q. Nagli pul talab qilyapti. Mashinani o'tkazib bermayman men. Qolagan joyinga bordi, o'zi aytyapti. Sudyalar ham ishlasa qani, prokuraturaga yozsak, prokuratura mashinangizni tortib qo'ygan yo'q, o'zi meni yuritsiz deyapti. Qachonki mashinangizni tortib qo'ysa, keyin jinoiy ish ochamiz uni ustidan deyapti. Qaqa borishni ham bilmay qolyapti hamma. Lekin tortib qo'yibdi-ku hozir. Endi tortdi, mana 2 oy bo'libdi, endi tortdi. Mana bu bola qamoqdan chiqqaniga 2 yil bo'lyapti. Mana ro'zada 2 yil bo'ladi. Ro'za payti chiqqan. 2 yildan beri uyiga boramiz, yalinamiz, yo'q deydi. Xolaganingga bor, xolaganingni qil. Xolaganingni o'tkazib berma. Nima qilsang, qo'lingda nima kelsa qil deyapti. Qatga borsang bor, qo'lingdan kelganini qil, o'tkazib berma, pul bermaguncha deyapti. Qamoqdan chiqqan paytda Sirojiddinov tushdi. O'sha qamoqda ro'za paytida chiqib keldi. Biz do'konda ishlayotgan joyimizga kelib, o'shni ko'rishdik. Buni ko'rishganimiz yo'q edi. Ko'rishganidagi qarasak, ahvoli chataq, qiynalgan holatda ekan. Endi ko'zi ochilibdi, yaxshi yo'lga qaytibdi deb bizga yordam qilib, bitta telefon berganman, 300 dollarlik puliga. Ha, u so'rab kelgan menga. O'zini nimasini aytgan shartini. Menga yordam qiling, men sizga mashinangizni chiqarib beraman degan. Mashinani chiqarib berish sharti bilan, ha, mashinani chiqarib berish sharti bilan menga bitta telefon berib, yordam qilib turing. Qamoqdan chiqdim. Ishlarimni yo'lga qo'yib olay. Mashinangizni xudo xolasa bir haftadan chiqarib beraman degan. Necha ishlarimni yo'lga qo'yib olaydi. Shu va'dani berib, telefonni olib qochib ketib qaytib ko'ringan ko'zimga. Og'a, hozir mana aytdingiz-ku, 3000 dollar bersang, 300 beraman dedi. Siz 3000 dollar bermadingiz. Nima qildi keyin? Keyin oradan bir oymi, bir yarim oy o'tganda 2000 ga tushdi. Keyin 20 millionga tushdi. Men aytdimki, pulim yo'q dedim o'g'lim. Biz sharoitimiz og'ir, qishloqdan biz dedim. Yo, pulingiz bo'lsa ham, pulni to'lab bo'lgansiz-ku shartnoma. To'lab bo'lganman, aytdim men uni. Men pulni to'liq to'lagan ortig'i bilan dedim. Endi men qamalib keldim, yordam bo'ladi, o'na nima dedim. Men sharoitim og'ir dedim. Kredit qilib zo'rga to'laganmiz pensiyadan dedim. Desam yo'q dedi-da, o'tkazib ber desam o'tkazmayman. Keyin ichki ishlarga berganmiz. Shu bilan sud boshlanganda, bir yarim yildan beri bizni sarson, u firibgar haqiqiy. Qalbaki dokument qiladi. Sudyalarga sizning nomingizga o'tkazib berdimi? Yo'q, o'tkazmadi-da o'shani. Siz qayerda turibdi hozir? Mashinam MIBda turibdi, Quvasoyda. Nima uchun MIBda? Birinchi vodiy ishonch bo'yicha sud ketdi. Hozir Hasanova bo'yicha berdi, vodiydan. Uni sudning da'vosi bo'yicha MIB qo'yib qo'yganmi hozir? Ha, uni da'vosi bo'yicha Hasanovaga Alo, MCJ'ga siz bermayapti mashinani, tortib qo'ygan. Ha, u tortib qo'ygan. Hozir aytsam aytadiki, masalan, mashinani sotamiz, pulini bo'lishamiz. Nima uchun? Endi men qamalib keldim, yordam bo'ladi, boshqa iloji yo'q deyapti. Men aytdim, siz nimaga u yordam berishingiz? Qamaldim, ko'p chiqim bo'ldi, u bu deyapti-da, firibgarlik qilyapti-da. Sizdan undirmoqchi bo'lyapti. Undirmoqchi bo'lyapti. O'shanga biz unamayapmiz, biz to'lab bo'lganmiz. Sirojiddinova Oytoji. Oytojixon onasi bo'ladi. Sudinda uyiga borganmiz. Uyiga borganimiz, hali bu yerda yig'ilish bo'lgandan keyin buni biz olgan kreditlardan tashqari, aholining kreditdan tashqari, yana o'zini qarzi bo'lgan ekan bankdan 30 milliondan oshiq. Shuni biz o'zimiz to'lab berganmiz. Uyiga borganmiz onaxonni. Onaxonni uyiga borsak, onaxon tan olmadi. Men o'g'limi qarzini sallat to'lamagan sallam, o'zim uyimni sotib to'ladim.
uyumu oberistin, kekin boşlanan çıkayı beremendim, hemimiz hayda oldu. 30 milyon süzündü karzını yiyen tan olmadı. Biz tola vergenimiz, lakin bank halimleri bizi kolumuzda kifitensi vermedi. Bu kamalip geçişe kim sebepçi? Kamalip geçişe indi o ozu sebepçi bugün, köçede indi aldı verdisinden kemama top olup. Bu leasing'e kredi, maşin ogellerde alakası var mı? Yok. Çünkü alakası yok. Çünkü biz hemen tola onu vakti dakiken biz müddeti de onu tola verdik bana. Ozunu karzını yiyen tola verdik. Bu kamalı işi şu iş bilen bağlı mı ya başka iş bilen bağlı? Haftalı izin bu içe kamalı. Prokuratura gelip bilmezini değiştirgende içinde iki de karşı bir hakime çıkan, karşı bir peçet çıkan. O yüzden çok kamalı yok. Şu firmalı. Şu firmalı. Şu firmalı bana. Bana hakikatçi, hakikatçına olan bulsa, bunu hakiki peçetini bulsadı. Aldaş kereyi bulsa, siz aldamakçı bulsa, sizge karşı bir peçet bulsadı. Şunu yazsam iki de peçeti var. Ben kirevattım ki kiradım da kusurdan öyle dedim çok köpçüle kamalık et yaptıysam hala hava trabi ben sizi plüzü kıbiremem siz fakat aralaşmayın dedim buna kıymayın dedim bana adam hop al dedim bana adam çi dedim bu yam adam desem ama da o pül köp dedi pül köp adamlardan aslında falsi peçet basadı bana sen bunlara kadar yaptın mı iç kıl bir kıl da peçet görseniz lakin plüzü hakiki bunsu falsifte. Kitap içeride varlığını bana bilemem. Lekin ben bütün nesil ikonusu hayran bulamam. Biz müstakil Uzbekistan'da biz. Biz hak... Biz kim hemen yakaladı? Kaçı var eylik? Kimge var eylik? Kimge dört değilik? Ben çarçadım doğrusu. Maşin çarçadık. Tiyegenden beri dört değilim. MİP koymadı, prokuratura koymadı, sud koymadı, hakimiyet koymadı. Maşin de... Hama taşlar yekirip çıktım. Ahir ayetim ki, ey huda uzunla başka hiç kim yok iken dedim. Çünkü bette, hop aşı oturken rahbarlarım, oylaş kereye mi? Şu insanlar, köşede şükür oluyorkenimiz yok. Uzun karı değil, peşini terimizi nakliyemiz. Ben hazır pensiyaya çıktı ama maşını oylasam bana huzu kaldırak olsadı. Ey kendi, demeye rahbarlarımız karamaydı. Biz müstakil biz ki, Mirzayevke boraman dedim. Sen prokuratörü deyirler, miktarlar, bari bari orayın kim şaptırıp sizi diçi yaptı? Kandiye bizim müstakil Uzbekistan'ımız Firibgar'da tarafını oladı. Bizi ahalını, bizi tarafımız deme gelmedi. Ben aşıya dört duvarım geledi. Hani, ucu yapam toparlamaya koydum, içlerim kaynap getirdi. Firibgar'lar da ekken diken. Şimdi biz hazır gibi, ahir gibi ayettiğim numamız, bu bizden maşinalarımızı uzun nömege kaytarıp koptırıp yana başkattan satıp yana başkattan kreditke verişti plan kılıp şuna kılıp al de yaptı bizi. Bunlar üç kanaka yakşı yolge yürüme yaptı. Biz adalet soru yaptık halos. Sudiyeler, hakimler, prokuratura hamması bizi eşitsin. Avazımızı eşitsin, görsün, bilsin, hakikat yüzeye çıksın diye hareket kılı yaptı. Başka kılıyor dünya işimiz komadı doğrusu. Uçuramagen joyumuz komadı, bormagen sütümüz komadı. Çorak yürüyüşünü sorab kalamız, talab kalamız. Bu adam maşinlik bu. Bergen uzunu kol koyup peçet bası bergen kere bulsa hüccetlerini tanıma yaptı. Onası bile kamakhanaya girdi. Oy bolam, bana plümüme bulatsa, onası dedi, ben turpamı, ben kıbiraman dedi. Kim? Akas geldi. Yıldız hala, arızı yazmayın. Hatı köpçülü yazıp koşulmayın. Gelişti ben gel. Bunu koşulmayın, siz hem de. Siz koşulmayın, ben turpamı, ben kıbiraman dedi. Vadan aga siyan berdi, ona siyan berdi. Qani? Mana hozir o'ylasi akasi ham bir nomida hozir yaxshigina firma ochib ish qilishni boshlayapti. Hozir yaxshigina daram qilishyapti. O'sha paytda ham bizdan ham shuna bo'lgan. Mani billa olib kirib turib aytadi, "Men samna kirganim yo'q" deyapti. Ariza yozib boshlashim kerak. Onasini ko'rgan, onasi bilan billa kirdim. Voy Husniddin, sen ne qilib? Kirganim esingda yo'qmi? Nimaga prokuraturaga chaqirib billa kirmisiz ekan? Kirganim yo'q, men bu xotindan pulni olganini bilmayman hamman. İşlagan bo'lsa o'g'lim ishlagan, men boshim tanimayman deyapti. Ey, kelib yalindim, nima qilganlar esidan chiqmoqdi. Xo'p debman. Hozir mendan men pushaymonman. Endi biz o'sha advokatimiz aytdi, jinoyat qo'zg'atib berishsin, prokuraturaga boring dedi. Shaharga bordik, bir necha bor qishlarda, sovuqlarda prokuraturaning eshigida sarg'ayib turdik. Keyin bo'lmadi, viloyatga kirdim.
3-4 marta viloyat prokuraturasiga murojaat qildim, ariza qildim, natija bo'lmadi. Yana shaharga bordim, natija bo'lmadi. Oxiri adliyaga yozib olsam, keyin prokuratura keldi-da, chaqirtirdi, kelib keting dedi. Borib yana boshqatdan ariza qilib, tushuntirish xati olishdi mendan. Lekin hech nima natija yo'q. Javob xati ham jo'natmadilar insam. Ha, javob xatini jo'natamiz, siz boravering deyishdi. Shu bilan xotirimni jam qildi. Ichki ishlarda ham shu. Ichki ishlarga ham Xo'jayev murojaat qildi. Ichki ishlar ham bizga yordam bera olmadi. Yuqorida turuvchi prokuraturaga murojaat qiling deyishdi. Lekin natija topmayapmiz. Endi biz yana najot kutamiz, adolat kutamiz. Hammadan bizga o'xshab hech kim aldanib qolmasin. Mana kecha kuni bozorda bittasi firmadan mashina olyapti. O'g'li Rossiyada ekan, pul jo'natib ol. İltimos sinim olmayin dedim. Men dedim, mana 7 yil bo'ldi bu mashinani o'zimga o'tkaza olmayapman. İltimos sizga yordamim shu bo'lsin deb unda murojaat qildim. Hozirgi murojaatim shu jinoyat ishi ochib, uni yana mashinalarda o'tkazib turib, qonuniy chora ko'rib berishsin. Bo'lsa qonun axtarib 2 yildan beri yugurib yuribmiz. Lekin qonun topolmadik. Endi kimga ham murojaat qilishni bilmay qoldik. Manammish jinoiy ish ochishimiz, u jinoiy ish bo'lsa kammish bu. Kimdir öldürüş gereği mi? Kimdir üyüge oğulluğa çüş gereği mi? Hem ona kılıp arda gel. Cinayi soplamaydı mı? Yok ekenmiş. Aşı mitte, yıra düğümü de şuna da yaptım ben gel. Cinayi numarası yok etti. Alamat yok. İyi, numar kılış gereğdim. Cinayi işi fakat öldürse, oğulluğa çüşse, bir onu bir nasıl kıp koysan gel boladı mı? Bu numar diyen bu. Doğrusu ben şeyi toparlayan bana şunlar hamile prezidente boramız yendi. İlacımız bu mu yaptı? Boğulup yot oramız yendi. 5 yıldan beri yürüp yürüpmem. Bırak da rahbar, bırak da nama şu para alışma alıp uçuların tarafını alıp biz şey biz. Bize ortakça pülümüz yok bir yanı. Bize uzunmuzu pülümüzü o verirsin. Bana 2 yıl duruyen bu zıbırsın pül vermedi. Hala yırtayı. Ben ahma işarıp yaşım kendim koyayım, hop deyip işendim. Malik, kim gibi barışken heran var? Kanka barışken heran var burası. Fakat Mirziyoyev dolgu kaldı halas. Prezident Mirziyoyev, faraz kılayım ben size video arkayı koruyor yaptı, işte yaptı sizi. İlahi yersin. Ne madigen bular? Baytan, orta Mirziyoyev iltimas. Maştaki frimgellerle çora köreyim. Şunlarda hem duma kılıp yolga sol indirdim. Bizdeki halktı, kaşatkenlerdi cezasını o sindirdim.